assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan mana shu yil 23 mart kuni bo'lib o'tgan IBT Topik imtihonini 53 CGS'ini yozib mashq ko'ramiz. Zero mana shu Topikdagi CGS'imiz kelayotgan imtihonda tushish ehtimoli katta bo'lgani uchun ko'pchilikka foydasi tegadi. Va mana shu topikdagi imtihonimizdagi tushgan 53 CGS'imiz avvalgilardan ko'ra ancha farqli bo'lgani uchun ko'pchilik yozishga qiynalib qolishi mumkin, shuning uchun e'tibor bilan eshitib, savol tug'ilgan vaqtda Zoom chat qismidan yozib qoldiravering. Imkon bo'lgan vaqtda albatta javob beraman. Xo'p, demak, 53 CGS quyidagicha ekan. Quyidagini ishtirok ettirib, deyapti, Inju shahri Tokso Ryan, ya'ni Tokso degan mutolaa degan, Ryan esa miqdor. Ya'ni mutolaa miqdori, mutolaa ko'rsatkichi degi o'zgarish haqidagi matnni 200-300 bug'lik qilib yozing deyilyapti. Biroq matnning sarlavhasini yozmang, 30 ball olishingiz mumkin deb ko'rsatyapti. Xo'p, endi birinchi bo'lib yozishdan avval har safar eslataman, mana bu 53 sigida o'ta murakkab narsa yo'q aslida, faqat o'zbek tilida chiroyli qilib ifodalay olsangiz, o'zbek tilida chiroyli qilib solmon qilib bera oladigan bo'lsangiz, o'zbek tilida dedim-a, shuni shunday koreys tiliga o'zgartirsangiz yaxshigina kam xatosiz bo'lgan insho bo'ladi. Xo'p, shuning uchun birinchi ma'lumotlarni ko'zdan kechirib o'zimizga o'zimiz tushuntirib berishimiz kerak. Nima haqida yozyapsiz, nima bo'lyapti, qanday o'zgarish bo'ldi, mana bu yerda nimalar bo'lyapti, shuni tushunmasangiz xato qilib qo'yasiz. Topik ham xuddi shuni so'raydi, aynan berilayotgan mana bu grafikni qay darajada tushunyapsiz, qay darajada talqin qilib bera olasiz, shuni so'raladi. Shuning uchun berilayotgan ma'lumotni va yozishga kirishdan avval birinchi bo'lib nimani yozyapsiz, qanday yozasiz, shuni o'zingiz bilan kelishib olishingiz kerak. Qay holatda yozish mumkin buni? Hop, demak, birinchi ko'radigan bo'lsak, Chosa Kigon, ya'ni mana bu so'rovnoma tekshiruv joyi Inju Sherif Tosogon ekan, ya'ni Inju shahar kutubxonasida o'tkazilibdi, markaziy kutubxonada. Chosa Tesangan bor ekan, ya'ni bu yerda demak oddiy tekshiruv emas, oddiy Chosa emas, bu yerda solmon Chosa kelyapti, sababi Tesang bor ekan, to'g'rimi? Tesang degani mana shu tekshiruv obyektlar bor ekan, kishilar bor ekan. Sonmin o chonmyon, ya'ni yoshi katta bo'lgan 5000 kishi o'rtasida so'rovnoma o'tkazilibdi. Mana shularni kiritib yozishimiz kerak, shuning uchun tushunib nima bo'lyapti yaxshilab 1 daqiqa 2 daqiqa ketishi mumkin o'zingiz yozayotgan vaqtda, lekin shu narsa sizga ko'proq yoki kamroq ball olib kelishingizni hal qilib beradi. Birinchi grafikimizda Injushi Yongan Toksoren Pyonga, ya'ni Inju shahri, Yongan degan yillik degani, ya'ni yillik Tokso mutolaa miqdoridagi o'zgarish, ya'ni 2013 yilda bu narsa ya'ni Tokso mutolaamiz miqdori 10,4 bo'lgan ekan. Ya'ni umuman 2013 yilda kishi boshiga o'rtacha hisoblaganda kamida 10 kitob o'qigan ekan. Endi shu ko'rsatkichimiz 2023 yil, ya'ni oradan 10 yil o'tgandan keyin 6 tushib qolibdi. Ko'rayotganmisiz, pastlaganligini ko'rsatyapti. To'g'rimi? Endi shuni yozishimiz kerak. Demak, shu miqdordan shunchaga tushdi, kamaydi deb yozishimiz kerak. Va endi ikkinchi grafikka o'tamiz. İkinci grafikimizni solmon qiladigan bo'lsak, 2023 ni ko'rsatar ekan. Ya'ni 2023 yildagi yollion pyol degani yosh bo'yicha degani. Ya'ni ishibde samship sashibde yoki o yukshibde shaklda alohida alohida bo'lib 20 yoshliklar, 30-40 yoshliklar, 50-60 yoshliklar deb alohida alohida bo'lib qo'yibdi. Demak, bu yerda ko'rsatadigan narsasi yosh bo'yicha qanday kitob, qancha kitob o'qilyapti, shuni tadqiq qilamiz demoqchi. Ya'ni yosh bo'yicha mutolaadagi o'zgarish qanday bo'ldi, shuni ko'zdan kechirib chiqamiz deb 2023 yildagini o'zini olibdi. Va bu yerda ko'rgan bo'lsa sal boshqacha shakli ko'p, shuning uchun e'tibor bering. Hop, birinchisida 2023 yilda bu mutolaamiz miqdori 6 tushib qolgan, to'g'rimi? Umumiy. Endi shu 6 o'rtacha, umumiy o'rtacha 6 kitobdan
yosh bo'yicha qanday o'qilyapti? Shuni ko'rsatyapti. Demak, 20 yoshliklar o'rtasida 12,4 ta kitobga to'g'ri kelarkan. Endi 30-40 yoshliklar o'rtasida bu narsa 5,4 ta kitobga. 50-60 yoshligilar o'rtasida esa 3 ta kitobga tushibdi. Ya'ni umumiy o'rtacha 6 ta kitobdan qaysi yoshliklar qanchasini o'qiyapti? Shuni bo'lib ko'rsatib beramiz demoqchi 2-chi grafda. Ya'ni birinchisi berayotgan ma'lumotni chuqurroq ichiga kirib ko'rsatyapti. To'g'rimi? Endi oxirida qarang. Iusida, ya'ni sababda, vonin kelayotgan vaqtda bu oddiy vonin emas, har doim keladigan, misol uchun avvalambor bu, keyin bu deb yozardik-ku, bunaqa shaklda yozilmaydi. Sabab bu yerda ilvi shaklda yozib qo'yiladi. Ya'ni birinchi o'rindagi sabab mana bu, ikkinchi o'rindagi sabab mana bu deb yozilyapti. Demak, shuni kiritishimiz kerak. Shunchaki mana bu birinchi sabab, mana bu bitta sabab, bu ikkinchi sabab deb yozolmaymiz. Bular o'rni bor. Oddiy sabab masalan. Va yana e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu yerdagi sabab faqatgina 30 yoshdan 60 yoshliklar o'rtasidagini ko'rsatyaptiki. Chunki bularda o'rtacha 6 ta kitobdan past tushyapti, to'g'rimi? Nimaga bularniki, misol uchun, o'rtacha 6 ta kitob bo'ladigan bo'lsa, bularniki past. Shuni sababini ko'rsatamiz demoqchi. Hammasini umumiy sababini emas, 30 yoshdan 60 yoshgacha bo'lganlarnikini kam o'qiyotganligini sababini ko'rsatmoqchi. Bularni ham kiritib yozishimiz kerak. Shuning uchun sabab mana bu iOS'iga buni yozayotganda oddiy buning yozish singari yozib ketilmaydi, shuning uchun e'tiborli bo'lamiz. Hop, shunday qilib tushuntirib o'zingiz yaxshilab ifodalay olsangiz o'zbek tilida, shunday xatosiz kamroq xatosi yoza olasiz deb o'ylayman. Hop, endi quyida birgalikda yozish boshlaymiz. Demak, birinchi grafikdan yozishni boshlaymizda. Savol tug'ilib qolsa yozib qo'ying. Chunki savol tug'ilib qolsa yozmasangiz, ana shu savol aylanib turaveradi-da. Mani gapimni eshitmay qolishingiz mumkin. Demak, boshidan boshlaymiz. Birinchi joy nomidan boshladik, to'g'rimi? Mana shu joyda boshladik. Joyimiz Inju Shirib Tosogon ekan. Hop, Inju Shirib Tosogon. Toso Gwan. Hop, Toso Gwan. Eso, mana shu joyda rangni o'zgartirib olaylik, ko'zingizga noqulay bo'lishi mumkin. Toso Gwan. Eso, mana shu yerda endi obyektimiz bor, to'g'rimi? Ya'ni kimlar o'rtasida o'tkazilgan? Shu narsa borligi uchun buni qo'shamiz albatta. Cho'sa tezdan yozishimiz kerak. Songin o chong miyon. Mana shu kishilar, mana shuncha kishilar o'rtasida deganda ilril tesangro bo'lardi. Miyongil tesangro. Mana shular o'rtasida. Endi sarlavhaga o'tamiz. Ya'ni mana shu haqida o'tkazildi deymiz, to'g'rimi? Injushi toksoren pyonghva. Mana shu sarlavhani ko'chirishimiz kerak edi. Injushi tokso liang pyonghva. Tokso. Emlo xato bo'lsa qarab turamiz. Toksorian. Liang pyonghva. Pyonghva endi qarang. Mana shu o'zgarish haqida nima o'tkazildi? Oddiy tekshiruv o'tkazildimi? Yoki Solmon Chosa dedikmi? Solmon Chosa dedik, sababi insonlar ishtirokida bo'lyapti bu narsa. Sizga misol uchun Solmon Chosa berib, yiliga qancha kitob o'qiyapsiz? Endi ana shuni belgilagandan keyin bu narsani sabablari. Nimaga o'qiy olmayapsiz? Xuddi shuni singari turli xil savollar asosida so'rovnoma o'tkazilgan ekan. Demak, mana shu haqida
Mana shu haqida bu endi solmon chosa dedik-a. Solmon chosa ham kiolgva deymiz. Etihi deb yozib qo'ydik-da. Solmon chosa ham kiolgvarul ponyo. Mana shu so'rovnoma, o'tkazilgan so'rovnomani natijasini ko'rsak, endi birinchi grafikka kirib boramiz. Birinchi grafikni sarlavhasini yozamiz. Ha, birinchi grafikni sarlavhasini yozganingizda i-ga qo'yamiz. Sababi birinchi marta kirib boryapmiz. Ikkinchi marta sarlavha yozayotganimizda ikkinchi grafikni odatda nn qo'yiladi. Birinchi marta takrorlanib o'tilgani uchun, demak, injushi yongan toksorian Pyongvaga, sababi birinchi marta yozyapmiz. Pyongvaga endi yildan ichon shipsamnyo ne, ya'ni 2013 yilda nechta bo'lgan ekan, yo'lchon nega ekan, negvon eso mana shuncha miqdordan eso qo'shib yozish kerak. Hop, 10,14 endi yilimiz 2023 yilda ichon eshib samyone. Hop, qancha bo'ldi? Yosatkuman bo'ldi, to'g'rimi? Yosatkuman nero kamsa kamso hetta deyishimiz mumkin. Ya'ni oltitaga kamaydi. Shu oltitaga tushib qoldi degan ma'noda keladida. Ho, kamso qayerga yozilyapti bu? Kamso hetta deb yozib qo'yapman. U yog'ini o'zingiz bezab yozaverasiz tabanchaga. Kamso ham gosil polsuitta. Yoki alsuitta shakllarda, yoki kamso ham gosro natanatta, kamso ham gosro josa tveyotta deb yozsangiz ham bo'laveradi. Bu eng oddiy, eng yaxshi, esda qolarli shakl. Hop, endi shunday deb yozganimizdan keyin birinchi grafik yakunlandi, to'g'rimi? Birinchi grafikdagi hamma ma'lumotni yozib bo'ldik. Endi biz ikkinchi grafikka o'tishimiz kerak, to'g'rimi? Ikkinchi grafikka o'tayotgan vaqtimizni bitta bog'lovchi kerak edi. Ya'ni mana shu grafik bilan buni bog'lab turadigan bitta bog'lovchi. Endi yuqorida aytdimki, bu yerda berilayotgan umumiy ma'lumotni ichiga kirib chuqurroq, batafsilroq yoritib berayotgan vaqtda eng yaxshi bog'lovchi tilxi bog'lovchisi. Yoki agarda joyingiz ko'proq bo'ladigan bo'lsa, boshqa bir shakllardan ham foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun kuchi chogoro salpio pomyon yoki chasixa salpio pomyon deb biroz kengaytirib yozsangiz bo'ladi, lekin ma'lumot ko'pligiga bunaqa tavakkal qilmagan ma'qul birinchi ikkinchi grafikda. Ayniqsa deb yozamizda va birinchi grafik sarlavhasiga ko'chiramiz. Ichon eshib samnyon 2023 yil yo'lyon pyol, ya'ni yosh bo'yicha Tokso mutola udagi o'zgarish. Pyongvanni endi biz mana shuni ko'rib chiqamiz degan ma'noda. Umumiy birinchi ko'radigan bo'lsak 20 yoshliklarnikini qo'yyapti. Lekin bizda umumiy o'rtacha oltitadan shuncha bo'lyapti degan narsani yozishimiz kerak. Pyongvanni eshib tenan desangiz ham bo'ladi, 20 yoshliklar degan ma'noda. Eshib tenan. Xo'p, qancha bo'lyapti? Yo'ltuchon negvon ekan. Negvon. Negvon euro shu kitob bilan 12,4 kitob bilan degan ma'noda. Gvon degani kitoblar nisbatan ta degani. 12,4 bilan o'rtacha choncha o'rtacha umumiy o'rtacha choncha degani umumiy degani pyonkin yosoq kvan
Yasak kıvam. Kare. Şimdi mazmunun çıkarı bölüm de şimdi bana şunu hata sözüz. Özgeriş de yazı bölük. 20 yaşlıklar 12'de bilen değil ki. Takriben hadi yapma. 12'de bilen umumi orta şey 6'da kitap ge kare gendi. Umumi 6'dan koru kubrak bölü yaptı. Dige manada yazışımız gerekti. Doğru mu? Kıvam podanın şunge kare gendi. Shunga nisbatlab olganda yuqori deganmandi. Podanan desiz, poda grammatikamizga qo'shib urg'u beradi, xolos. Podanan noppin baland bo'lyapti, to'g'rimi? Nokta bo'lyapti. Noppin panmione. Panmione. Bunda boshqa shaklda ham zidlasangiz bo'laveradi odatda. In panmione yuqori 4-chi daraja grammatika bo'lganini ko'proq ishlataman. Yoki in agrammatikamiz bor. Yuqorida xuddi shu panmionini o'xshash variant na yoziladi. Hop. Noppin panmione bo'ldi. Baland bo'ldi-yu, biroq endi mana bularga kelamiz. To'g'rimi? Keyingi yoshliklarimiz. Hop. Sashiptena. 30-40 yoshliklar qancha bo'lyapti? Tasotchun ne guvon ekan? Ne guvon? Deb berib qo'yaman, chunki ikkitasini navbat-navbat yozsak bo'laveradi-da. Ne guvon? Qayta-qayta yozsak u da joy sig'may qolishi mumkin. Ne guvon? Xo'p, kim? Oshib, yukshib. Tena. 50-60 yoshliklar qancha bo'lyapti? Segva. Mana shuncha uchta kitob bilan, uchtasi bilan deganida endi biz tilimizda. Uchtasi bilan umumiydan ko'ra nima bo'lyapti? Past bo'lyapti. Xuddi shuni yozishimiz kerak. Umumiy chonche pyonkin. Pyonkin. Hop, yosop kwan. Yosop kwan podan. Yoki podadan tashqari epixidadan foydalansangiz ham bo'laveradi. Podani bunga ham urg'u berib yozsak ham bo'ladi yoki indan tushirib qoldirsangiz ham bo'laveradi. Podani ko'p bo'lyaptimi, past bo'lyaptimi? Ya'ni umumiy o'rtacha 6tadan past bo'lyapti. Shuning uchun alohida urg'u berib chizib qo'yib, shuning uchun yozish kerak degan. Podani natta past degani. Xo'p, nadingo Vasero Chosa ve otta deb yozsak bo'lar ekan. Najin Gosro Chosa deb yozdi. Nuqta qo'ysak, ikkinchi grafik ham yozib bo'ldi. Xo'p, sal kattalashtirar ekan buni. Sig'may qolsa, keyin o'chiramiz. Endi shu yergacha bir analiz qilib oladigan bo'lsak, ikkinchi grafikimizda tiki bog'lovchisi bilan bog'ladik sababini tushuntirdim. Umumiy holatda berayotgan ma'lumot ichiga kirib chuqurroq va tafsilroq detalni tushuntiradigan bo'lsa, xuddi shu bog'lovchimiz yanada zo'r tushadi. Va 2023 yilda yosh bo'yicha miqdorlardagi o'zgarish 20 yoshliklar. Endi eshib T deganda 20dan 29ga qadar. Endi mana bu samshipte bo'ladigan bo'lsa 30dan 39ga qadar. Va endi hozir bu yerda 49ga qadar olyapti degani xuddi shu narsa. Ya'ni 20 yoshliklar 12,4 tasi bilan umumiy o'rtacha 6 kitobdan ko'ra yuqori bo'ldi, biroq 30-40 yoshliklar 5,4 ta. 50-60 yoshliklar 3ta bilan umumiy o'rtacha 6 kitobdan ko'ra pastligini ko'rsatdi. Past bo'lib chiqdi degan ma'noda kelyapti. Xuddi shunday deb yozsak bo'ladi. Ikkinchi grafikimizni. Hop, endi voningga o'tamiz. Ya'ni sababga, iyusiga o'tamiz. Iyusiga o'tayotganda endi yaxshilab birinchi o'rinda bu, ikkinchi o'rinda bu deb yozishimiz kerak ekan. Shularni o'zbek tilida qanday yozishingiz mumkinligini o'ylab oling avvalo. Misol tabanchani o'chirish qiyinda ko'pgina yozib qo'ysangiz ki o'z xato ketdi deb yozib yuborasiz yog'ini. Shuning uchun o'ylab oling o'zbek tilida. Xo'p, chegir chafichanning iyunin ya'ni kitobni yaxshi o'qimayotganligini sababi.
Yani 30-60 yoshliklarda pas ekan, 6-6 umumiy 6-6 pas ekan. Nimaga yaxshi o'qmayapti ekan? Birinchi o'rinda ilk temini ishigan olsin. Ish tufayli vaqti yo'qligi birinchi o'rinda ekan. Shuni belgilashibdi eng ko'p odamni. Ikkinchi o'rinda chegati ham chemiga torochim. Ya'ni kitobga nisbatan qiziqish tushib ketibdi. Shu ikkinchi o'rinda shu sabab bo'pti va umumiy 6-dan ko'ra tushib ketibdi bularni o'qish darajasi. Shuni yozishimiz kerak. Xo'p. Joy o'zi manimcha 300 ga qadalib qolishi mumkin ehtimoli. Shunaqa katta tovonchiga uzatgan vaqtingizda birinchi ikkinchi grafikni yozib, agarda sig'dira olaman desangiz abzasdan yozing voningni. Lekin sig'dira olmayman desangiz yonidan bitta qilib hammasini bitta abzasga yozsangiz bo'laveradi. Man shunchaki voning ajralib turish uchun yangi qatordan yozyapman. Siz joyingizga qarab yozing. Hop, voningga kelamiz. Demak, erokke bunaqa holatda mana bu sarlavhani qo'shib o'zish kerak edi. Shunaqa. Endi cho'sa desang, 30dan 69gacha bo'lgan inson o'rtasidagini nimaga kamligini ko'rsatyapti-da, shuni yozishimiz kerak. Erokke samship yukship yukship T, ya'ni 30dan 60 yoshgacha bo'lgan kattalarning degan ma'noda-da endi. Shunaqa ma'noda chegil chal ilchi anim o'tgan zamonda yana o'qimaganligim chunki shunaqa bu bo'ldi-da bu. Iyuni buni sababi, buni omili deganda. Iyuni birinchi o'rinda nima ekan? Iltemoni. Iltemoni shigan. Shigani. Shigani. Hop. Opsoso. Yo'qligi sababli. Opso so'rovnomada xuddi shunaqa narsa bo'lgan. Nimaga o'qmayapsiz degan savolga iltimoni shigan opso so. Chegedan chemiga torochi yoso kabalgi. Har xil sabab shu sababli degan cho'q. Shuning uchun asosini biriktirib va buni otlashtiryapman. Iga qo'shib. Opso so opso soga deb otlashtirdim. Mana shu narsa yo'qligi sababli birinchi o'rin bo'ldi degan ma'noda. Ilviril birinchi o'rinni egalladi. Ilviril hop chaji hekko yoki hekko o'rniga hissim yo shaklida imyo bilan o'zgartirsangiz bo'ladi. Mana bu koni yuqori daraja varianti. Avvalroq ham aytgan bo'lsam kerak. Chaji hissim yo o'z egalladi-yu biroq endi chegeti ham Dehan nima ekan? Chemi. Chemiga torochyo. So. Torochyo soga. Buni ham otlashtiryapman. Haligi torochyo so. Ligi sababli degan narsa degan ma'noda otlashib ketyapti bu yerda. Torochyo soga. Nima bo'lyapti? Ivi ekan. Iviro nata nata deyishimiz mumkin. Ikkinchi o'rin bo'lib chiqdi degan ma'noda. Shunchaki egalladi deyolmaymiz. Ikkinchi o'rinni egallamaydi. Shunchaki ikkinchi o'rin bo'lib qoldi. Shunaqa bo'lib chiqdi degan ma'noda. Nata nata deb yozsak bo'laveradi. Ikkinchi o'rin bo'lib chiqdi bu narsa degandek. Demak, vonini ko'radigan bo'lsak. Mana shunday holatda 30-60 30dan 60 yoshgacha bo'lganlar deganmanda 30dan 69gacha umumiy shularning kitobni yaxshi o'qimayotganligining sababi ish tufayli vaqt yo'qligi sababli sababliligi birinchi o'rinni egalladi va kitobga nisbatan qiziqish tushib ketganligi sababli mana shu narsa sababliligi ikkinchi o'rin bo'lib chiqdi yoki ikkinchi o'rin bo'lib ko'rsatdi deb yozishimiz mumkin.
Ha, ko'radigan bo'lsak, birorta ham ma'lumotni tushirib qoldirmasdan yozibmiz. Imloviy xatolarimiz bo'lmadi shekilli. Ham yozib, ham gapirib, ham tushuntirish bir vaqtni o'zi ancha murakkab. Shuning uchun imloviy xato bo'lsa, ko'z yumib o'tiramiz. Kyorligva. Harakat qildim xatosiz yozishga. Okay. Endi savollar bo'lsa eshitaman. Avval ko'rib chiqaylik. Mana shu grafikimiz qanday yozganligimiz o'zbek tilida tarjima qilib beraman, yaxshi esda qoladi. Imtihonda mana bu narsani koreyscha qilib aytib mashq qilganingizdan ko'ra o'zbek tilini yaxshi tushunib olganingiz ko'proq foyda beradi. Misol uchun birinchi marta ana shu 81da kirgan bo'lsam kerak topga. O'ta zo'r koreyschasini eslab qololmaysiz kirganingizda, lekin qanday yozilayotgan o'zbek tilini yaxshilab tushunib olsangiz, eslab qoladigan bo'lsangiz, hop, shu narsa imtihonda ko'proq yordam berdi. Ha, mana bunday qilib yozsa bo'lardi deydi. Hop, Inju markaziy kutubxonasida yoshi katta so'ngi voyaga yetganlar degani 5000 kishi o'rtasida Inju shahri kitob mutolaasi miqdordagi o'zgarish haqida o'tkazilgan so'rovnoma natijasini ko'rsak, qani pomyon uchib ketgan ekan loyigimda. Kyolgvaril pomyon. Xo'p, natijasini ko'rsak, ya'ni Inju shahri yillik kitob mutolaa miqdoridagi o'zgarish 2013 yilda 10,4 kitobdan 10,4 deganda tadan mana bu kon ta degan to'g'ri 2023 yilda 6 qisqardi, kamaydi. Ayniqsa 2023 yilda yosh bo'yicha kitob mutolaasi o'zgarishi 20 yoshliklar 12,4 kitob bilan umumiy o'rtacha 6 endi kitobdan ko'ra yuqori bo'ldi. Biroq 30-40 yoshliklar 5,4 50 60 yoshliklar 3 bilan umumiy o'rtacha 6 pastligini ko'rsatdi. Past bo'lib chiqdi degan ma'noda. Shu yergacha men xato ko'rmadim. Okey, ketdik. Mana shunday o'zgarish nimaga bo'ldi? Nima sababdan bo'ldi? Shuni iOS'ni ko'rib chiqamiz deganiga. Iroki, mana shunday. Mana shu holatda 30-60 yoshliklarning kitobini yaxshi o'qimayotganligining sababi ish tufayli vaqt yo'qligi birinchi o'rinni egalladi va kitobga nisbatan qiziqish tushib ketganligi sababli ikkinchi o'rinni ko'rsatdi. Shu tushib ketganligi sababli ikkinchi o'rin bo'lib chiqdi deb yozilyapti. Hop. Qo'ydik. Endi savollar bo'lsa savollarga to'xtalamiz. Yozmay ketib mana. Yozgan mana uchib ketib qolgan pomyon shakli mana bu yerda. Hop. Savollarimiz bo'lsa eshitaman. Agar savollar bo'ladigan qo'l ko'tarish belgisini bosing va men sizga mikrofon yoqish uchun imkoniyat yaratib beraman. Kimda savol bor? Mana shu 53 sigi yuzasidan. Hammasi tushunarli, 100%. Kelasi imtihonda shunaqa shaklda tushib qolish mumkin deb aynan shu grafikni, aynan shu imtihondagi 53 sigini olib chiqib yozib berishga harakat qildim. E'tibor berib, videoni agar imkon bo'ladigan bo'lsa ikkinchi marta qayta ko'rib, mantig'ini tushunib oling. Mohiyati qanday yozilyapti, nima bo'lyapti? Shuni tushunib olsangiz yetarli. 53 murakkab emas. Faqat ko'pchilik nima yozayotganligini bilib bilmasdan ko'p yozadida. Murakkab so'z yo'q deyarli, to'g'rimi? Tarjima qila olmaydigan. Ana shuni gapga olib kirib, chiroyli qilib yozib bersangiz bo'ldi. Xo'p, kimda savol bor endi? Savollar bormi? Yaxshi, hammasi tushunarli deb o'yladim. Bitta reaksiya qoldiramiz. Judayam zo'r. Demak, bugungi darsimizni mana shu yerda yakunlaymiz. Agarda keyinchalik ham savol tug'ilib qolsa, mana shu videosida yozib qoldirsangiz, imkon qadar javob berishga harakat qilaman. Kelasi darslarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar.